Assalomu alaykum mahalladoshlar, og'aynilar, tanish bilishlar. Mana shu yerda mana g'isht quyib, sotishni yo'lga qo'ydik. Kelaverasiz, zakazlar bo'lsa. Bemalol. Kattasi mana, katta g'ishimiz 25 ga 35. 25 ga 35 lik g'ishimiz. Bunisi nechilik edi, jiyan? 18 ga 38. 18 ga 38 g'isht razmerlarimiz bunisi. Mana bunisi. Bu 18 ga 38 dedingizmi? 18 ga 38. Bunisi 25 ga 35. Ha. Ana shu. Zakaz bo'lsa aytaverasizlar. Narxlar 1400 dan. Bunisidan bo'lsa 1200 so'm. Kattasi 1400 dan sotiladi. Kelaveringlar.